Bu videoni yuragi bo'shlar ko'rmasin. Siroj Hofizga prank qilamiz. Ужас kino ko'rib uxlab qolgan edi. Hozir prankimiz zo'r bo'ladi. Faqat layklarni bosinglar. Ketdik. Yuvosh qo'ychaday uxlab yotibdi, hozir zo'r bo'ladi. Jigarlar hofizni ko'rsatamasdi. Suvga tushgan mushukday o'tir. Jo'ra hazilda, ha, shunchalik qo'rqadimi odam? Bunchalik qo'rqadim, o'ylamagandim jigarlar. Ужас kinoni ham zo'rini ko'rgan. Hazil jo'ra bo'ldi. Mani kechir bo'ldi. Jigarlar, bu просто hazil edi. So'kib tashlamasizlar kommentga. Tira laykchani bosib qo'yasiz. O'tirishcha nechi o'tirish. Bitta kulib qo'y настроениyaga. Bo'ldi, uzr jo'ra.